Respublika darajasidagi ijro organlari yangi Toshkent shahriga ko'chirilib, ularning hozirgi binolari sotiladi. Sotishdan tushgan mablag'lar yangi Toshkentda ma'muriy binolar qurishda sarflanadi. Bu prezidentning iqtisodiyotda davlat ishtirokini qisqartirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilandi. Qarorga ko'ra, yangi Toshkent shahrini barpo etish ishlarini muvofiqlashtiruvchi kengash respublika ijro etuvchi hokimiyat organlarini yangi Toshkent shahri hududiga ko'chirish, ularning ma'muriy binolardan samarali foydalanish va ularni sotishdan tushadigan mablag'larni ushbu hududda ma'muriy binolarni barpo etishga yo'naltirish yuzasidan 3 oy ichida taklif kiritishi lozim.